Bolalarim, uyda o'tiringlar. Men pul ishlagani ketdim. Xo'p bo'ladi, dadajon. Men damasman pul topar, halol ishlab oila boqar. O'gdamas, o'gdamas, chekkada to'xta. Hurmatli Damasbek, sizni jarimalaringiz ko'p ekan, sizni jarima maydoniga olib ketaman. Damasbek, o'rtimdan yur. Damasbek, buguncha shu yerda qolasan. Damasbek, men ketdim. Nega dadam kelmayapti? Kecham tushib qoldi, men xavotir bo'lyapman. Singlim, yig'layverma, dadam hozir keladi, senga qatqalar olib keladi. Yo'l bo'lsin, Damasbek, qaysi shamollar uchirdi bu yerga seni? Men Xolik. Damasbek, o'zingni bos, bizni kuzatishyapti. Kim kuzatadi bizni? Keyin bilib olasan, o'zingni erkinroq tut, Damasbek. Hoy, kimsanlar? Nima qilyapsanlar bu yerda? Kim bo'ldi endi bu? Obbo, shu yetmay turgandi endi. Nima, meni tanimadilarmi? Axir men Kobalt 2026 Kobalt Kuchinskiyman-ku. Do'stim, mening kanalimga obuna bo'l va videolarimga like bos, shunda menga qaqqa olib borishimga yordam bergan bo'lasan. Hoy birodar, qizishma. Sen bilan tortishgani vaqt yo'q. Damasbekni uyda bolalari kutyapti. Nima bo'lyapti bu yerda? Hech nima, ofitser. Qani tarqalchi. Damasbek, sen qo'l. O'q Damas mashinasi qo'lsin. Tinchlikmi, komandir? Bolalarimga nimadir bo'ldimi? Yo'q, Damasbek, hech narsa bo'lgani yo'q. Jarimalaring ham yo'q ekan. Baza adashibdi. Uyingga ketishing mumkin, Damasbek. Rahmat, komandir. Qaqqa olishga ulgishim kerak. Lekin do'konlar yopil bo'ldi, de Damasbek. Xudoyimga shukr ey, qutulib oldim. Ana endi bolalarimga qoqqa olib boraman. Ulgurmabman-da biroz. Do'stim, mening kanalimga obuna bo'l va videolarimga like bos, shunda menga qaqqa olib borishimga yordam bergan bo'lasan. Damasbek, nimani qidiryapsizmi? Kechirasiz, do'konni ochsa bo'ladimi? Kechirasiz, bizning ish vaqtimiz tugagan, Damasbek. Iltimos, farzandlarimga qaqqa olib kelaman deb va'da bergandim. Agar bolajonlaringiz uchun bo'lsa, mayli, qani do'konga kiramiz. Marhamat, Damasbek, sizni bolalaringiz qanday qaqqalarni yaxshi ko'rishadi? Mening bolalarim qizil, sariq va ko'k qaqqalarni yaxshi ko'rishadi. Unday bo'lsa, men sizga har biridan bir korobkadan beraman. Qanday yaxshi. Bolalarim juda xursand bo'ladigan bo'ldi. Mana sizga 3 korobka qaqqa, olib ketishingiz mumkin. Rahmat sizga, Spark xonim, bolalarim juda xursand bo'ladigan bo'ldi. Yordamim tekkanidan xursandman. Yaxshi boring, Damasbek. Bolalarim qaqalarni oldim, hozir yoningizga boraman.